Hoji Akbar aka, jigar, pulingizni ko'zingizga tiqib o'tirmasdan, mana shu parchamni oling, sizga yarashaveradi. Ha, aka, nima qilyapsiz? Man mashinamni sotolmayapman. Internetga shunday qilib qo'ysam ketarmikan deyapman-da. A, nima, ukangizni oldidan bir og'iz o'tmaysiz? O'zim olib qolaman-ku, jigarim bo'lsangiz. Sen olasanmi? Ha, olaman, nima deganingiz u? Краска si tozami, чёткий mi? Ha, toza, toza. Ha, bo'ldi, man olaman, bering kalitni. Puling bormi? Menga срочно kerak pul. Ha, bir haftada qilib beraman, e. Bo'ldi, sotsam o'zim jigarimga sotib. Barakami, aka? Baraka. Ha, aka, nima qilib o'tiribsiz podyezdda? Keling. Yaxshimisiz? Keling, yaxshimi? Rahmat. Uka, rost, pul. E, как раз keliningizni oshiq qilgan. Yuring, ichkarida gaplashamiz. Yuring, e. Keliningizni qo'li shirindoshlar bo'pti. Bo'pti, aka, kelib turing, sog' bo'ling. Charchamang, xo'p, rahmat. Wel, so'rolmadim. Osh deb uyaldim-da. Jigarimda padargal chalpak qanday so'rayman? Qanday so'ray, jigarim-ku. Ha, aka, nima g'aflat bosib o'tiribsiz? Assalomu alaykum. Kelining endi meni bosib yotibdi. Sana mana Spark pulni. Yuring, ichkari, keliningiz mastava qilgan. Yuring, issiqini Pulchi, pul Spark. Mastavani ichib ko'ring siz, mazasini ko'rasiz. Mastavasi qanday, bochkanikidaymi? Undan ham zo'r. Tog'nikidan zo'r dedim, mastavasiga bo'pti aka, ko'rishamiz, sog' bo'ling. Tog'ni emas. Yo'q. Yana so'ramadim. Yo'q. Ukam bo'lmaganingda uying. Ha, xotin. O'lib ket, o'lib ket, o'liblar ketgan bitib yurmay, maylimi? Ha, sen yana o'lgin murdashav. Aka, nima siz jinnimisiz? Nima joningizdan to'ydingizmi? Ha, jonimdan to'ydim. Bosib ket mashinangni mani. Sabab nima? Bitta sparkcham bordi. O'shani o'zim jigarim ukamga sotgandim. Haligacha pulini bergani yo'q. So'ra olmayapman ham. Undan ko'ra A bozorda sotsangiz bo'lmasmidi? Qanday sotaman? A bozor ilovasida tez sotish bo'limi bor. 24 soat ichida mashinangizni sotsangiz bo'ladi. Bir kunda sotsa bo'ladimi? Qanday sotaman? Mana A bozor ilovasiga kirasiz, tez sotish bo'limida e'lon joylashtirasiz. 24 soat ichida A bozor ishonchli savdogarlari sizga narx taklif qiladi. O'ziga yoqqan narxda mashinani sotasiz. Hech kim sizni ortiqcha bezovta qilmaydi. A, u pullimi u? E'lon berish mutlaqo tekin. Bo'ldi, sparkchamni A bozorda sotaman. Turing, soting, bo'ldi. To'xta. Bosib ketmani mashinangda. Yana nima bo'ldi? Nimamni sotaman? Mashinam yo'q-ku, jigarimda-ku. Endi mani boshqalar deyishim yo'q.